Assalomu alaykum. Siz O'zbekiston Respublikasi Mehnat vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligining ma'lumot markaziga qo'ng'iroq qildingiz. Agentlik vakansiyasini shtrudoy migratsiya zarafichi so'rab kelishdi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qarang aka, men o'tgan safar 28-chi kuni prezidentimizni virtual qabulxonalarga yozdim. 52 nolichdan kecha gaplashdim sizlar bilan, yozgan ekansiz, xatingizni javob keldi bizaga. Ro'yxatdan o'tolmayapsiz deyishdi. Keyin men yaxshilab ishonch bildirib yozdim. Keyin xullas kalom, o'sha masala bo'yicha 52 nolich nima, anaqa shikoyatingiz, taklifingiz bo'lsa bizaga murojaat qiling deyishdi. Ana endi bugun telefon qilaman, gudok ketadi, ko'tarishmayapti. Men sizlardan bir narsaga oydinlik kiritmoqchiman. Biz Koreyaga ishlash uchun boramizmi yoki o'sha korxonaga direktor bo'lish uchun boramizmi? Ishlash uchun. Ishlash uchun boramiz. Sizlar endi qarang, qanaqa savollar qo'yapsizlar? Endi u savol bizga men qo'ymaganman, u nizoni berganman. Buni karislar qo'ygan. Karislar qo'ymaydi. Karislar qo'ymaydi. Karislar qayerdan biladi kun tug'mish, alpomish, O'zbekistonni tarixi, balosi, battari, adabiyoti. Qayerdan biladi karislar? O'zbeklarni o'zi bilmaydi-ku, oliy ma'lumotli mutaxassislar bilmayapti-ku bu savollarga javobni. Biz oddiy immigratsiya bo'lish uchun ketyapmiz. Shuncha yildan beri karis tilini biz o'rganamiz. Nima uchun bizga karis tilidan savol kelmayapti? Endi qarang, sizga savol javob qilishman, test qilishdi, testni variantda bo'ladi. Variantlarni variantda bo'ladi, o'sha variantlar tanlang. Variantni bilganimizni tanlaymizmi? Biz qayerdan bilamiz uni o'qimagan bo'lsak. Qayerdan? Bu narsa yozishni yordam beradi, talab boshlanadi nizomda ko'rsatilgan. Nizomda unaqa emas edi. Nizomda unaqa emas edi. Bilib qo'ying, menga qarang. O'sha boshlig'izga ham aytasizmi? Men yana chiroyli qilib yozaman prezidentimizga, oxirigacha olib boraman. Agar shu o'tganlarni bitta-bitta vazirlar mahkamasida suhbat qilishmasa, men qo'ymayman. Salla o'zing o'yin qilibsizlar. Bilib qo'ying shuni. Hammasiga oydinlik kirittiraman. O'sha boshliq oldin afzal aka qanaqa ketgan bo'lsalar, Ulug'bek aka ham o'shanaqa joylarni bo'shatib qo'yadilar agar salla shunaqa o'yin qilayotgan bo'lsang. Oliy ma'lumotlilarni hech qaysi bilmayapti bu narsani. Biz rabochiga ketishimiz uchun nimaga unaqa savollar tashlagansizlar bilinmaydi. Bu narsa keyin ko'riladi. O'sha boshlig'izga ham aytasizmi? Undan kattakoniga aytasizmi? Mani gapimni yetkazib qo'yinglar. Aytdinglar, pasport bilan kiringlar dedinglar. Pasportsiz kiringlar dedinglar. Hozir pasportsiz kirganini kirib bo'lmayapti. Login parol noto'g'ri, login parol noto'g'ri. Bu nimasi? Bu qanaqa o'yin? Chunki bir marta imkoniyat beriladi. Bir marta imkoniyat beriladi. Xo'p, biz o'tgan safar 2 marta ochtirdinglar, bittasini pasportli qilinglar dedinglar. Bittasini pasportsiz, rasmsiz dedinglar. Rasmsiz to'ldirganman, lekin o'shani ochmayapti, login paroling noto'g'ri deyapti. Lekin aqazitsa menga login parol berilgan. Hozir chunki siz testni yechib bo'lgan, yechishni boshlagandingiz, shu sababli narsaga o'tdi, shu qayta kirib bo'lmaydi. Yo'q, biz ikkita, mana bitta men kirib rasmli kiritganman, men o'zim, men kirib ishlamadim. To'g'risi bu narsa savollarga birontangiz ham o'zingiz tuzgan odamni o'zi bilmaydi. Men javob topdim, javob topganman, lekin to'rtta variant ham o'sha javob yo'q. Tuzgan odamni uyqusirab tuzgan yoki mas odam tuzgan, bu birinchidan. Ikkinchidan, senimnikini men kiritolmayman, rasmsiz kiritdim o'sha paytda. Rasmsiz kiritdim, ana endi senimnikini ishlaydi, senim deb kiritolmas, yo'q. Nima noto'g'ri login paroling deyapti. Bunga nima oydinlik kiritib berasiz? Kim o'tiribdi o'zi bu joyda? Bizlesda kim? Talab mashinaqa. Ya, talab nizomni ko'rsatirga yetish kerak hamma. Birga o'tirib yetish kerak. Men Koreyaga ishlashga ketamanku, men orqamdan olib bormayman-ku birovlarni. Birga o'tirib ishlataman desam. Birga o'tirdim hamma, yetish kerak doma, talab shunaqa nizomni ko'rsatilgan. Ya, nizomda ko'rsatilgan talabingizni o'zlaring ishlab berasizlar. Ham men krislarni bo'shatasam, men aytib qo'yganim yaxshi. Mana ogohlantiraman sizni. Bizani ogohlantirmay yozibsiz, unaqa bunaqa deb o'tgan safar bitta operatori gapirdilar. Menga yaxshi tushuncha pamyatka berdilar o'zlaricha. Ana endi bu safar boshqacha bo'ladi. Yaxshilab kutinglar portalni javobini.
Xo'p, men sizga gapimam shu, nima biz ham qayerga ketyapman? Men agar oliy ma'lumot shu savollarga javobni bilganim dedi, men Koreyasigacha tupurib qo'ygan edim, yig'ishtirib qo'ygan edim. Men o'sha Koreyani bilmagan ma'lumotim bo'lmagani uchun men Koreyaga polartishga ketyapman. Meni adabiyotni, tarixni bilmaganim uchun, fizikani, matematikani bilmaganim uchun sizlar nima qilibsizlar? Nima o'yin qilibsizlar? Yo ham men pullaringni olib o'zingnikini o'tkazibsizlarmi? Qani boshliq, men kim bilan gaplashishim kerak? Nima savolimga men javob topolmayapsizlar? Nizom shunaqa, nizom shunaqa. Nizomni qani ko'rsatinglar, chiqarib qo'yinglar. Koreyani o'zidan qizishmay qarang. Yetsiz, yecholsiz yeching, yecholmasangiz men boshqa yordam qila olmayman. Talab shunaqa davom. Mana men sizlar bironta yordam qilganlaring yo'q. Sizlar tupik ketyapsizlar. Bo'lmasa ochmanglar uni. Nima ochdinglar buni? Hech kim ishlamasligini bilibsizlarki, hech kim. Agar o'tgan shaxsni ham bitta-bitta tekshiriladi o'tgan shaxs, bilib qo'yinglar shuni. Qani menga savolingiz? Boshqa savolim, ko'p savolim. Menga savolimga javob beradiganini topiring. Siz menga besh nima gapirmayapsiz? Savolingizga javob beraman. Nizomni mana ko'rsatilgan yechasiz, yeching. Qani nizom? Nizom qani? Boshqa yordam talab mana shunaqa, o'sha yerda qanaqa savol chiqarmaysiz, yechish kerak. Sizga savol javob qilsinlar. Qani ro'yxat? Test variantlar bor, test. Variant noto'g'ri. Bir to'g'ri javob bitta, ikkitasini to'g'ri javobini topdim, lekin varianti yo'q. To'rtta savolda ham varianti unaqa emas. To'g'ri javobda o'zi yo'q variant. O'sha yerda to'g'ri javob bor varianti. Varianti to'g'ri javob bor. Variantda to'g'ri javob yo'q.